do'stlar, Andijon mashina bozorini o'zlaridan qolar gap yo'q. Tashqari tomondamiz jigarlar, mana bozorlar mayalar ham bo'lib ketgan, karotchi. Xullas, kelaverasizlar Andijonda, bu ikkinchi bozor do'stlar. Imkon qadar eng hali bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarni sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Shuni ko'rsataman. Cobalt Gentra Nexikka oraga tiqib qo'yaman, imkon qadar. Qani egalar ruxsat berganidan chotki qilib. Mana meyitda ham chotki mashina turibdi, keyin endi bu salqinmi turadi. Nechta uylar ekan? Kraskasi qayerda? Petnolari bor, edi, bu yerda. Tortib qo'yinchi, brat, old orqasini. Petnosi bor, u yerda, bu yerda. Probeg qancha, aka? 197 000 yurgan, gidravlikalari bor, 1.6 luks bez konditsioner. Salonlar luks. Rus tillari yechilmagan. Probegini qancha dedingiz? 197 000 yurgan do'stlari. Orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Salonlari, linonum polik, chexol, bar, patolog, tonirovkalar yaxshi. Holatlari bemalol murojaat qila olasizlar do'stlar. Va bu tomonlarini ham ko'rib ko'rinishlar deganlarga ko'ringlar. Voy aka, motorlari yo'q emaydimi buni? Qayerda mashinasi? Qo'rg'ontepa. Puli qancha ekan? 6000 dan ozgina o'tib beramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor 56. Endi shapkilarni osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Tashkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydayverasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barcha-barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus, barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar, 30 minut daqiqada olib ketinglar, o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Oltiga bermadik. Variantga berasizmi buni? Yo'q, bankga beraveramiz. 5600 ga 15 ni bermadi do'stlar, bank qilib beraveramiz yoki da naqdga gaplashamiz. Nomeringiz nechaki? 99li? 535. 82 80 9 jigarlar bemalol telefon qilib o'rasiz. Gentran ili nechi? 19. Elegantimi bu? Ha, elegant. ABS, MBS, xullas, hamma yo'g'i bor avtomat korobka. Kraskasi qayerda aka buni? Mashina orqa qanotda bor. Yurgani qancha? Qayerda mashinasi aka? Andijon shaharmi? O'z nomingizda? Srazi bitadi. Dokumentlari do'stlarim srazi bitadi. Yurish turish tukan behijolat deyapti. Hozir motorlarini ham ko'rsataman sizlarga. Metan gazlari bor, motorlari holati. Puli qancha aka buni? 11800 kelishtirib beramiz. Bozor nech pul qilyapti? 11. Variantga berasizmi? Bankchi. Do'stlar, 11 qipti bozor berilmayapti. Telefon nomeringiz aka? 93. 255. 66. 01. Sog' bo'ling. Akalar, davom etamiz. Mana Cobalt so'raganlarga Cobalt ham bor. Amaki, buni qo'shib qo'yaymi? 2014. Kraskasi qanaqa? Kraskasi karmizda bor, bitta orqa eshigida bor. Yurganichi? 297. Karmizda orqa eshigida bor, akalar 297. 8500 degan o'z narxi, yet ukam berib yuboraman deb 8000 kamini ham qilib beramiz debdi. Mana do'stlar, motorlarimiz holat. Motor hadavoy, korobka yaxshimi amak? Abez yo'q ekan lekin do'stlar mashinada. Yon tomonlarini mana ko'rinishlari, holatlari bemalol ko'rasiz. Orqa tomon spoilerlar qo'yilgan jigarlar. Gazini bosib bemalol yurib ketaverasizlar, minib haydab. Necha pul bu amak? Yevro 1 8000 kami bor. Yevro 1 pozitsiya 8000 kam bor. Variantga berasizmi? Bozor qancha qilyapti? Bozor 7.5 qildi, bermadi. 7.5 qildi, berilmadi.
Nömeriniz? 97'lik. Aha. 981. Hı-hı. 0364. Bil, sağ bolin. Mazoringiz bersin. Akalar, telefon qilasizlar, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Murojaat qilaveringlar. Asetti kimdan akalar? Qo'shbek aka buni? Nechi yili? 9. Kraskasi qayerda? Yurgani qancha? 394 000 yurgan, 10 kilolarda bor. Motor hadovi yaxshimi aka? Yangi qilingan do'stlar. Balonlarni ko'rsatdim jigarlar. 3-chi paysa avtomat. Qayerda mashinasi aka bu? Asakani mashinasi do'stlar. Dinonim qilamiz, poliklari bor, tonirovkalar do'stlar qilingan. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Pulini qancha deyapsiz? 7000 dan ozgina o'tib beramiz jigarlar. Bozor qancha qilyapti aka bozor? 6300 ga do'stlar, mashina sotilmayapti. Qo'shqinga olib ketamiz. Variantga berasizmi buni? Bankcha aka. Bankka ham bermaysiz, variantga ham bermaysiz, naqdga sotamiz jigarlar. Haligacha molim bor, qo'yim borlarga biror oyga ajana bor. Nomeringiz? 97'lik, 298, 77.88. Bo'ldi aka, mazoringiz bersin. Jigarlar. Hyundai'dichi aka, qo'shib beraymi? Yo'q, egasi yo'q. Qo'chi. Ko'ryapsizlarmi do'stlar, mashinani egalari yo'q daji, tashab-tashab ketgan. Sotilsa ham sotilsin, sotilmasa ham sotilsin deb jigarlar. Shuning uchun qo'shib qo'yaman aka buni. Nechi yil? 15. Kraskasichi? 15. Mokridan so'raganlarga Nexi 2 legenda, jigarlar, krila kapot, 15% kraskasi bor, yili ham 2015. Parabega chaqing. 218. Bu eksklyuziv. 1.6 Lux kondisioner do'stlar. Oldilari yaxshimi aka ustitirlar? Yechilmagan pechat. Motorda rasxoti yo'q. Motor hadovilarda rasxot yo'q, balon kum xodoslar, koreyski bilasizlar. Salon mana, ko'ringlar. Endi yarasha boshda. Puli qancha aka buni? 6200. Pulini kami bor. Bo'laveradi. Bozor qancha qildi? Qarang aka, hozir oladigan xaridorlar so'rayapti baribir. Toshning qayerda kraskasi bor? Oldi kirila kapotida kraskasi bor. Oldi kirila kapot, xolosmi? Bo'laveradi. Telefon qilasizlar, ustitlari yechilmagan dedingiz. Bozor qildimi qil? Bozor? Nech pul? Bozor 55.5. 55.5 qildi, berilmadi. Nomeringiz aka? 99. Aha. 019. Aha. 05. 87. Variant bank. Bank. Bank qilib beramiz, varianti yo'q. Endi molimni qo'yimni sotib uzaman deganlarga kutib turasiz. Biror oy. Cobalt kelyapti, sotildimikin bu? Bu sotildimi aka? Sotilmayapti do'stlar. Yangilik emas. Xo'p, ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma mashinalardan bor jigarlar. Tashqaridagi katta bozordamiz. Oldin bu yerlar stoyanka bo'lgan, ko'pchilikning xabari bor. Hozir o'sha bozor do'stlar. Nima mashinangiz bor aka? Nechi yili? 20? Kraskasi qanaqa? Bitta kiriloda yurganichi? 200 000. Qayerda mashinasi? Ha? Motor hadovi yaxshimi? Qo'rg'on tepani mashinasi, motor hadovilar ham yo'q do'stlar, go'zal. Salonlarimizni ko'rib turibsizlar holatini. Rasxotlar yo'q aka. Gazi nima, metanmi, propanmi? Oladi, minadi. Pulini nechi pul deyapsiz buni? 10 000 akalar kami bor, gap yo'q. Variantni bering. Naqdga faqat. Bozor qancha qildi buni? 1000 dollar pul. Yo endi kirsa ko'pchilik aytadi, "Uka, menga mashinchasi turibdi, ustiga mancha qo'ysa beraveraman" deyapti. Kelishamiz do'stlar, murojaat qilasizlar. Nomeringiz? 94lik, 432, 96, 96. O, Gentra'mizdan. Gentra, original Gentra'mi? 2015 do'stlar. Kraskasi qanaqa buni aka? Kapot, oldi kapot almashgan. Yurganichi? Ha? 137 000. Motorda rasxot yo'q. Hadovi korobkalarchi? Ham yo'q, zo'r do'stlar, mana diskachalari, bemalol murojaat qilasiz. Salonlarimiz mana. Sidenlari isiydigandan ukam deyapti. Aka, buni puli qancha? 1000 dollar. Ha, nech pul bu aka?
9000 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Bozor qancha bor? Nomer 94. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Biz davom etamiz jigarlar. Nechi buninglar, amak? 18 kobalt bor ekan akalar. Kraskasi qayerda? Mana, tozda, bir chaqaloq qora petno deydi. Yurganichi? Yurgani 115 000. 115 000 yurgan do'stlarim. To'r avtomat. To'r avtomat, 4-inch paket italyan skip, qarapan gazlari bilan. Dokument сразу bitadi. Xohlagan paytda xohlagan dokument beraman. Gap yo'q. Yurishtirishda umuman kamchilik yo'q. Umuman ideal mashina. Ideal holatda. Pulini qancha deyapsiz? 10400 kami bor. Nasiya savdo gaplashamizmi? Variantga? Variantgami? Ha. Yo'q, variantga ozroq muddatga bo'lsa kelishamiz. Bo'lmasa uni maslahat qilamiz, sharoitga qarab do'stlar. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor endi 9.5 ni bu yerda qilishyapti, bilmaysiz. Nomeringiz? Nomer 93. 622-07-80. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bu Kobiltchi boy aka, qo'shib qo'yaymi? Ho, boy aka, sizdami bu? Ketdi mi egasi? Do'stlar, mana bu yerda ham yana bitta jentra turibdi ekan, buni egasi yo'q. Bu yerda qo'yib qo'yar, uncha tikki qilib qop qorasin ekan. Nexik sizdan emasmi, aka? Nechi buni yili? 11. Kraskasi qayerda? U yer bu yerda bor. Motor hadovi yaxshimi buni? Yurgani qancha? 283 ming yurgan do'stlarim, yurishtirishda kamchilik yo'q. Oladi, ukam minadi demoqda mana salonlarimiz ko'ringlar, holatlari denonim pul. Pulini qancha deyapsiz buni? 4800. 4800 kami bor. Variantga berasizmi nasiyaga? Beramiz. Necha puli borga berasiz? 1000 dollar, 1000 dollar yetmay qolsa beraveramiz. Ha, yetmay qolsa beraverasizmi? Oldindan bir 1000-2000 bersa bo'lmaydimi? Bo'lorad. Nomerni ayting. Bank ham qilib beraveramiz. Bank ham qilib beraveramiz. Nomeringiz? 97lik. 97lik. 490. Aha. 1740. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, davom etamiz. Va Gentra kimdan? Egasi yo'q do'stlar. Sizdanmi Gentra? Ha? Damasam sizdan. Men ikkitalab sotib olyapsiz aka, narx tushganda. Yexi, bozor deganlab olibsiz-da. Gentra ayli nechi? 19 aka. 19, kraskasi qayerda? Orqa bagaj almashgan aka. Xolos. Xolos. Qozoniga o'tganmi? Yo'q, qozoniga o'tmagan. Javob, ha? Javob. Qozoniga o'tmagan do'stlar, teshirtirib olaveradi. Benzinmi bu aka? Gazi bor. Reduktori qani? Ha, mana ekan, uzr, ko'rmay qolibman. Metan gazi bor ekan do'stlar. Balonlarimizni ko'ringlar. Holatlarini orqaga tayinroshka qilingan salon ana soriga ko'rinishlar. Nech pul narx aytyapsiz bunga aka? 9800 kam bor aka. Bozor nech pul qilyapti bozor? Bozor aka qanaqa hali? Bozor do'stlar qilgani yo'q hali. Variantga berasizmi? Faqat naqdga do'stlar. 9 pasta bersiz kerak. Kelishtirib beramiz aka. Kelishtiramiz. Damazingizni nechchi? 22. 22. Tozami bu? Toza kraskasi 74 ming yurgan. 74 ming yurgan. Gazi bor. Gazi bor. Men Moskva rubkasi yaxshidir buni. Odam minmagan otaga. Qayerda mashinalari bor aka? Asaka. Ana, do'stlar. Odam minmagan ekan umuman, sedinlarini olib qo'ygan, beradi aka. Qancha buni narx? 77 beramiz. 7700 ot beramiz. 22 deyapsiz-a? Buni qildimi bozor? Damaska xaridorlar ko'pdi. Qanaqa sotilish? 7 ni pastda berasizmi buni? Xaridor naqd qilmadimmi? Hali narx? Yo'q. Tayyor mashina, gazlari bor. 7 ni pastiga lekin naqd puli bor, xaridorlar ko'pdi. Esichi. Asakani mashinasi desiz? 22. Buni 22. Pozitsiya 2. Avtomatmi? Avtomat ekan do'stlar, 29 ming yurgan ekan. Mana sizlarga holati, ko'rinishlari. Siz tirikchilikdanmi aka? Ha, aka. Ha, do'stlar. Dokumentlar сразу bitadi bularni. Buni puli qancha?
59 aka. 97 kam bor aka buni. Bu qancha? 130 ming yurdi. Pul aka bu nech? Puli, puli. 11 ming kam bor bu. Telefon qilasizlar do'stlar. Nomerni ayting, ko'p. 171 94 04. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aka, Damas, Gentra, Nexia 3 bemol optimaga kelib olib ketaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Siz mashina purishmi? Ha. Ak bosib qo'yish esdan chiqmasin, murojaat qilinglar akalar. Zayna qani oldan ko'r. 4300 kami bor, to'g'ri. 4300 kami bor obunachilarga akalar. 2009 ekan, kraska qanaqa ekan? Kraskasi 40%. Toshnisini bilasizmi, bilmaysizmi? Toshnisi kapotida menda chiqqan, ustitir o'ziniki. Aha, aha, aha. Sizlarga bitta to'g'ri yo'q. Aha. U modelni pastida bor. To'rtinchi? To'rtinchi bitta rengini qilib qo'yachi, ustitirlarini. Hozir do'stlar, sizlarga ustitirlarini ko'rsataman. Oramizda ustalar ham bor. Bitta ko'rib, mana aka, ko'rinyaptimi? Tangachalari, tangachalari ko'rinyapti. Mana bu tomonlarini, lekin yaxshi. Sons gibrid, padranniklari ham yaxshi ekan, yorilib ketmagan. Prostoy. Kapot polniymi kraska shunda? Kapot yarim so'm, mana. Ha. Motor rasoti bormi? Umuman rasoti. Hadoy qanaqa ekan? Hadoy qiling. Qayerda mashinasi bu? Bu norini saqlayotdi-ku o'zi kelgan. Ha. Chinobotdan sizlar. Do'stlar, sizlarga Norin bozor yaqinda endi, to'g'rimi? Mashina chiqardi. Ha, do'stlar, ko'ringlar. Yaxshi tanidi. Puli qancha o'zi buni, aka? 4300 kami bor. Real odamga. Bozor qildimi buni? 38 yo'q-a? Utmadimi lekin? 38 ga yaxshi narx qilgan ekan. Nomerni ayting. 170 34 bo'ldi. Do'stlar, 3800 ga berilmayapti, qo'shilganga olib ketaverasiz. Nasiga berasiz? Faqat naqqa. Naqqa? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Jigarlar telefon qilaverasizlar, like bosib gumbillatinglar. O'zimiz akaxonlar kelib qopti bozorga, 15 ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Izbosgan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi kapotda bor. Shpakulovkalari bor ekan. Kridoda. Yanachi. Xolos. Motorlari do'stlar, gazlari bor, ABS tormoz, holat ko'rinishlari, balonlari ukam deganlarga balon qismlari, orqaga mana bunday tonirovka qilib qo'ygan, salon, linonum, polo, chihol, bar. Yurgani 235 ming. Motorlar rasxoti bormi? Motor rasxoti yo'q. Hadoylari chakin? Hadoylari normal. Nech pul bu? 8 deb beramiz deyapmiz. 8 dan o'tib beramiz. 8 ming do'stlar kami bor ekan. Ana sizlarga holat ko'rinishlari. Bozor qancha qilyap bozor? Bo'lyapti. Nasi savdoch. Variantchi variant. Bo'ladi bank. Bank. Telefon nomeringiz? 93 ming. 250 16 12. Qarang aka, nech pulga bitib qoladi bu pulni naqdlariga? 77 bersa berib yuboramiz. 7 atrofdachi? Yo'q. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilasizlar, bemalol murojaat qilaverasizlar o'zlarim egalaridan aka. Qobil so'raganlarga. Akalar, mana sizlarga arzonidan Nexia 3 2018 ikkita rixtovkasi bor ekan. Yurgani 386 ming. 386 ming yurgan. Oldini torting. Kraskasi ikkita joyda rixtovka bor ekan. Bu YouTube-da aka, YouTube-ga bilasiz, polni ko'rsataman. Motorda rasxoti bo'lsa ayting, rasxoti bordi. Bir hafta bo'ldi, avtolarni ham yangi almashtirib qo'ydim. Bir hafta bo'ldi, avtolarni ham yangi almashtirib qo'ydim do'stlar. Motor xadavoy karobka ham yo'q ekan, behijolat deyapti. Oladi, minadi. Mana. Gap yo'q. Mana do'stlar, salonlarimizning holati, patologlar bemor. Bagajni bossing. Ana orqa tomonlari ham ko'rinishi. Temir metan do'stlar, choklari mana holati. Aka, qayerda mashinasi bu? Asaka, axtachi. Bosasizlar soqqani jiganlar. Narxi nech pul dedingiz? 7000 dan. 7000 kami bor ekan do'stlar. 6000 ga berib yuborasiz. Bering. 65 tepasiga. Variantgacha berasizmi? Yo, 2000 puli borga bankga berib yuboramiz. 2000 puli borga bankga berib yuboramiz do'stlar.
65 üstü görse veri oraman deyapti cigayarlar. Mahmudjon kanaldan aldım deyip albatta telefon koyular. Skitkaları bor. Nomer daki? 93 ili. Aha. 417. Aha. 2551. 2551. Cigayarlar albatta telefon koyular. Şarayet kırıp kötü orası. 6500 ge veri var biz. Verdi ge? 6500 ge veri vardık. Telefon qilinglar. Bugun mana yakshanba, endi nasib, balki men siyomga qilgandan keyin bittasi kelib olib ketib qolar. Shuning uchun biroq telefon qilib, pullar naqd bo'lsa, naqd pulga 6,5 mingga. Bunaqa qo'shimcha to'lovi, bank-mankda puli yo'q deganlar 6,5 mingga beramiz. Bank qilaman deganlarga 2000 puli borga berib o'ramiz. Narxlar tushdi, do'stlar. Aha. Shashlik naqd bor. Ye, ana. Akalarimiz faqat kamerada, kamera ochgandan keyin yo'q. Xullas do'stlar, sharoit shunaqa bo'lyapti, zamon shunaqa bo'lyapti, narxlar tushib ketdi. Mana akalar vaqtida bu pulga sotmagan. Aka narx tushib ketgani rostmi? Ha. Mana do'stlar. Keling, keling deya. To'g'ri. Sizlarga farqi yo'q baribir. Gap yo'q, brat. Bosorasiz like'larni. 6,5 mingga Nexia 3 bo'llar. Vaqtida bilasizlar qanchaga sotilgan bu mashinalar? 7 ning usti 8 gacha dovr sotilgan. Bosorasiz like'lar. Yomg'ir ham yog'yapti deb qo'ying. Kim pul bersa aşağı qarab ketib qolyapman-da. Nechi buni ilim? Assalomu alaykum. Assalomu 19 do'stlar sizlarga, Gentra so'raganlarga oppoqqina ko'ringlarchi. Kraskasi qanaqa ekan? Lux konditsioner tozasi uka. Lux konditsioner tozasi. Pozitsiya nechi shunda? 2000? 1 yevro zavodskoy gaz bor, 4-chi pokoleniya. 1 yevro zavodskoy 4-chi pokoleniya gazlari bor do'stlar. Avtomashina rullari, patolog, linonum, polik. Xullas, oladi minadimi? Qayerda ish narsa qilmaydi, shunga ham qilingan. Arzonroq berasiz lekin, aka, o'zimizkilarga. O'zi sharoitni ko'ryapsiz, bu yog'i chataq-chataq. Mana do'stlar. Hech narsa rasxod qilmaydi, zapaskasi ham tushmagan. Hech narsa rasxod qilmaydi, zapaskalari ham daji tushmagan. Nech pul narxi aytyapsiz aka bunga? 12 ming. Biznikilargachi? 11 mingmi? Variantga berasizmi buni? Yo'q, ammo naqdda. Bozor qancha qildi aka? Bozor bugun faqat so'rayapti, sodiq degani yo'q. Pul bermayapti, ha? Yomon bo'lyapti bozor jigarlar, ko'rib turganlaringizda faqat so'rayapti, kam ketyapti, deyapti. Naqd pullar bo'lsa arzonga narxda berib o'ramiz. Variantga berasizmi? Yo'q, naqdmi? Barter? Yo'q, barter. Bank kelishaveramiz, bank bermaymiz. Bank bermaymiz, barter kelishaveramiz. Nomeringiz aka? 99. Aha. 931. Aha. 0200. Ol, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz. Nechi buni yili? 19 da bu yana? 20. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 39. Ye, o'zinikimi? Tekshirtirib olaveradim. 39 ming yurgan do'stlar. O'zlariniki, salonlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, holatlari jigarlar, balonlari muzikam deganlarga balon qismlari murojaat qilaverasiz. Boy aka, qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi do'stlar. Nech pul narxi aytyapsiz? 12 ming, ozgina kam bor. Bozor qancha qilyapti bozor? So'rashyapti. Narsaga berasiz? Variantki? Yo'q, jinnat. Bankkach. Yo'q, bankka aralashmaymiz. Nomeringiz? 497 91 lik. 989. Aka, bozoringiz bersin. Endi hech bo'lmasa kelishib qolsak, hali molimni sotaman aka, kelishinglar, bir yarim, bir hafta, yarim hafta qolgan pulini qo'yib beraman. Gaplashamiz. Kelishaveramiz. Ajni yo'llari bor. Molingiz bo'lsa, qo'yingiz bo'lsa, sotib-sotib oxirida yetmay qolgan joyini uzorsizlar bo'ladi. Asakani mashinasi. Sog' bo'linglar. Mahmudjon bo'ldi. Asha tamiz akam, tinch bo'ling. Qaysini? Olaringmi? Nechchi buninglar aka? Ha, aka, olaring. 14. 14. Kraskasichi. Kraskasi. Yo, baklashkaligida ona oling, ketaman. 30% kraskasi bor, 3ta detalda bor ekan do'stlar, kraska, balonlarimiz mana. Qayerda mashinasi aka bu? Xonobodda. Toza havolarda yurgan mashina ekanda, kurortni zonalarda. Xo'p, do'stlar. Motor hadovlari yaxshimi aka? Mana do'stlar. Yurgani 204 ming yurgan ekan do'stlar. O'z nomingizdami shep? Egalardan da xullas, o'g'rimi? O'zining egalaridan. Mana do'stlar, holatlari, metan gazlari bor. Aka, nechi pul bu? Sotadigan qilib ayting, mashinani qilib. 7800 deyapti, ekan. Bugun 7 qildi, bermadinglar. Necha dizilini? 14. 7 mingga do'stlar berilmabdi. Murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Variantga berasizmi aka? Bankchi. Bank.
Nomeringiz? 99. Aha. 772. Aha. 6184. Bo'l. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Jigalar telefon qilasizlar, 7000 ga berilmayapti, qo'shgan olib ketaveramiz. Yoki naqd pullar bo'lsa, bitta xabar olinglar, sharoit qarab ish tutaveramiz. Sog' bo'ling aka. Lasetti bormi bratishka deganlarga, bor mana bratlar. Lasetti 2 ta turibdi men yetdi. Bu 3-chi paysa avtomat. Buchi aka 2 mi? 2-chi. Yili necha avtomat? 12-lasi. 2012-lasi ham 1.8 motor. Toza bu. 200 mirgan kraska toza. Avtomashina mana o'ng tomonlaridan bitta ko'rdi. Motordan keyin 4000 yurdi. Yurish turishda kamchilik yo'q. Kamchilik bo'lsa qaytaraveraman, umuman ayblovni o'zim qilib beraman. Ana, eshitdinglarmi? Akalar, kamchilik bo'lsa qaytib olaveramiz yoki qilib bering desa qilib ham beraveramiz, muammosi yo'q ekan demoqda. Ana, salonlarimizni ko'ringlar, holatlarini, balonlar ukam deganlarga ko'raverasizlar. Puli qancha shapim buni? 82. Qo'yaveramiz. 82? 8200 aytyapti. Variantga chi variantga? Bank berilamiz, variantga berilamiz. Bozor qancha qilyapti aka buni? 76 ga berilmadi. 76 ga berilmapti akalar. Telefon qilasizlar. Uka, mexanikani ish qilib ozman deganlarga yonida yana bitta xuddi shunaqa mexanika bor, bu ham 2010. Kraskasi? 50% kraskasi bor. 50% kraskasi bor, avariya bo'lmagan lekin. Motor motorlarichi? 2000 yurdi motordan. Hadavoy kanopkalari joy-joyda. Joy-joyda. Buni qancha deyapsiz? 67 aytyapti. 6700 kami bor do'stlar. Sizlarga Lasetti so'raganlarga. Nasiya savdoga? Bozor qancha qildi buni? 61 ga bermadi. 6100 ga do'stlar, berilmadi. 6700 ga. Balonlaringizni 6200 ga beraveramiz. Shuni 6 qilib qo'ysak bo'lmaydi, aka? Ana do'stlar, telefon qilasizlar. Aka, anovi. Bir hafta, 2 hafta yetmay qolsa, molimni qo'yaman, sotaman deganga ajdani beraverasiz. 15 kungacha do'stlar kutilaveradi. Nomeringiz 93 444 7090. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar, shunaqa zamonga ham kelib qoldikda qaranglar. Arzonlab ketgan mashinalarni ichida yuribman jigalar, bog'idaman dedi. Qaysi biri aka? Manami? Nechchi yil? Hozir. Next 3. 2023. 23 tozami? Top toza. Yurganichi? 15000. 15000 yurgan, kraskalari toza do'stlar, gazi bor. Avtomashinani mana sizlarga yon tomonlardan ko'rinishi, tonirovka qilingan jigarlarim ko'raverasizlar, salonlarimiz, ana holatlari. Patologlarni ham ko'rdilar holatini. Bemalol murojaat qilasizlar chiqadilar. Kelishilgan holat tukam deyapti, telefon qilaverasizlar. Puli qancha buni? Variant chaki? Variant yo'q. Bank yo'llari? Bank o'zi kib oladi hujjatini qilaveradi. Nomeringlar? Nomeringni ayting. Nomeringiz? 95lik. 128. 88. 44. Mana do'stlar, Anjan Marojani ham tekin reklamasi ketib qoldi. Bo'ldi aka, tinch bo'ling. Xo'p do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Yomg'irlar yog'aman deb zo'r-zo'rga turibdi jigarlar. Biz bo'lsa syomkada davom etamiz. Sizlar uchun jigarlar, konkretni qilib. Xo'p, like bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.